Ya assalomu alaykum ahli YouTube muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesman shug'ullanaman. Bugun 26-noyabr. Bugun Xudo xohlasa nasib bo'lsa to'yimiz o'tgan ekan bir hafta bo'ldi. Qarasam zerikib qolyapmiz. Xullas yangilik. Xudo xohlasa nasib bo'lsa kelasi haftaga Xorazmga zakazim bor. Ikkita akamizga zakazimiz bor 3 kvadratdan. Yuk bilan chiqaman. Buxoro, Qarshi, Buxoro, mayli Navoiy ham. Qoraqalpoq, Xorazm sivyazga chiqinglar. Yuk bilan chiqaman. 6 kvadratga zakazim bor. Xudo xohlasa nasib bo'lsa. Kimgadir yuk kerak bo'lsa, yuklarni olib chiqaman. Keyin Xorazmdan bir akamiz, Qoraqalpoqdan bir akamiz o'tgan safar yuk olib chiqqanimda, Umidjon, kepsiz, bilmay qopmiz, menga bir kvadrat kerak edi, deb telefon qildilar. Xullas, zakazi borlar, kimga zakaz kerak bo'lsa, kelasi haftaga o'sha Surxondaryolik Umidjon chiqaman, o'zimni mashinamda boraman. Xudo xolasa nasib bo'lsa borib, yuklarni berib, syomkalar bo'ladi. O'zi oxirgisi deyodim, endi aytsalang kerak, endi Umidjon oxirgisi deydi, yana chiqyapti-ku demanglar. Endi kimgadir biznes qilyapti, kimdir o'sha biznesni boshlamoqchi. Menga ham, misol uchun, daromad bo'lsa menga ham yomon emas. Daromad o'sha kimgadir biznes qo'yib beraman borib, o'sha zakaz berilgan odamlarga biznesni qilib beraman, daromadini oladi. Kimdir xohlayapti shu narsani. Men chiqmayman deydim, shogirdni jo'nataman degandim. Shogirdni jo'nataman desam, akamiz yo'q, bir akamiz aytadi, yo'q, Umidjon, o'zingiz kelsangiz, o'zingizni ko'rsak, o'zingiz yukni bersangiz, o'zingiz yoyib bersangiz, bir ikki og'iz maslahatingizni olsak, deyapti. Shunga o'zim chiqish qaror qildim. Hamma bilan kelishdik. Uydagilar rozi, mayli bolam borib kel deb, onajonimiz mayli dedilar. Duo beraman, mayli balam dedilar. O'zi ayamni xafa qilmaslik uchun chiqmayman, o'zi deyodim. Kunduz kun borgan deb endi sharoit qilamiz, ko'ramiz, reja qilib. Xullas, kelasi hafta, bugun 26, ya'ni 3-4 oyda boshiga chiqadigan bo'lyapman. Chistosini yana chiqib aytaman. Balki aytmasman, ko'ramiz. Xullas, Svezga chiqinglar. Qarshi, Buxoro, mayli Navoiy ham, Xorazm, Qoraqalpoq. Telefonga Svezga chiqaylik. 1 kvadrat, 2 kvadrat yo'lda beriladi. Yoki o'sha boradigan joyning manzilini beraman, o'sha joyda uchrashib, qolgan shogirdlar bilan ko'rishib olasizlar, bir-birlaringiz bilan svezda bo'lib turasizlar. Xullas, 1 kvadrat, 2 kvadrat yo'lda beriladi, video bo'lmaydi. 3 kvadrat uyida borib qo'yib beriladi. Zakaz kimda 3 kvadrat zakazi bo'lsa, borib, manzilda qo'yib berib, o'zim tushuncha berib, joyida yoyib berib, yukni ko'rsatib, yukni ustida barakasini olib qaytaman. Shunaqa. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Pul to'g'risi. Bitta narsa uzrda. Odamlar daromad qanaqa deyapti. Daromad qanaqa bo'lyapti deyapti. Daromadni ko'rishni xohlasalaring, mana shu YouTube'dagi meni kanalimni boshiga tushasizlar. Birinchi videomni ko'rasizlar. Hozirgacha bo'lgan videoni shu oxirrog'idan o'sha hovli, birinchi hovli, ikkinchi hovli degan videolar bor. Katta hovli, eski hovli, yangi hovli degan videolar bor. O'shalarni solishtirsang yetadi daromad. Daromad deganlaringda nima? Endi yangi ko'rayotganlar bor, endi eskilar uf demanglar. Daromad natija zo'r. Men aytayotmayman, bunga erishdim, bunga erishdim deb, natija zo'r. Shikolad natija. Men 60 ming dollarga yaqin hozir savdo qilganman. Agar Koreyada bo'lganimda o'rtacha hisobda men xayolimda shu narsa edi, 100 ming dollar pul olib kelaman 5 yilda deyardim. Ota-onamni quchog'ida, onamni oldida, otamni oldida, onatamni duosini oldida olib, qo'l shunday yonma-yon turib duosini olib, shu yerda 60 ming dollar ishlan, 1 yil bo'lgani yo'q, 10 oy bo'lgan. Qanchadan boshlagansiz degan savolga javob 17 yanvarda boshlangan biznes. O'n oydan sal vaqt o'tdi, sal ko'proq vaqt o'tdi. Xudoga shukr, ish qilib zo'r, biznes zo'r. Harakat qilish kerak, ishlash kerak. Qishda qanaqa bo'ladi deganda, men 7-yanvarda boshlaganman. Men boshlaganimda sovuq edi, qor edi.
Hozir qish. Hamma narsani sharoit qilsa bo'ladi. Faqat kallani ishlatish kerak. Hayotda bahona emas, imkon qadar yashash kerak, imkon. Va bugun boshlaymagan ishing uchun 1 yildan keyin pishaymon bo'lasan. Qancha ko'p pul tiksang, shuncha ko'p pul qaytadi. Shunaqa. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chivachang. Sog' bo'lamiz.